Kanaka, selamun aleyküm. Bana yana bir köp nimalar bor ekan. O'sha bolalarda yurak tushib qolar ekan, qo'rqoqlik kasali. Yurak tushadi, betta keyin o'pka ham tushadi, buyrak ham tushadimi? Yo, yurak tushadi xolosmi? Assalomu alaykum. Bu qo'rqoqlik kasali, ya'ni yurak tushishi deyiladi biz xalqimiz tilida. Bu meditsinada satrisina deb faqat bosh miyadagi satrisinani e'tiborga olinadi xolos. U yerda satrisina bosh miyada bo'lgandan keyin albatta o'sha jarohat, o'sha fojiada yurakda qo'rqoq kasalligi paydo bo'ladi. Ya'ni bizning xalq tilimizda yurak tutish kasalligi. Undan keyin buyrak tutish kasalligi ham bor. Bu ham xuddi mana shunday yurakka o'xshagan buyrak tutish holatlari bo'ladi. Oshqozon tutish holatlari bo'ladi. Oshqozon tutish kasalligida ham xuddi mana shunday hammasida birinchida odamda immunitet tushadi. Qon aylanish tizimida zaiflik yuz beradi. Yana ayniqsa bolalarda ishtaha bo'lmaydi. Eng birinchi buni belgilari uyqusida ko'p cho'chiydi. Yig'lab turib ketadi. Misol uchun uxlayotgan bolani xonasini eshigini ochsangiz, eshigi ochilib yopilganiga ham bir sakrab tushadi. Ya bo'lmasa yig'lavoraveradi. Uyqusida ham cho'chib yig'lab ketaveradi. Bu qo'rqoq kasal bo'lganini alomat bo'ladi. Bu yurak tushganini alomati bo'ladi. Endi oshqozon tushish kasalligida qanaqa bo'ladi? Oshqozon tushish kasalligida haligi ruschasiga aytganda pabi dixanyo degan joyi bor. Dixanyasiga ur deydi. O'sha yerda oshqozon tepasida shunday nerv to'shgi borki, agar o'sha yerga urilsa, oshqozonni mushaklarida zaiflashuv paydo bo'ladi va oshqozonni agar o'zida uni ko'rsa, oshqozon kengayib ketgan bo'ladi. Buni meditsinada faqat qirqib olib tashlaydi xolos. Tabobatda esa uni xuddi yurakka o'xshab joyiga solinadi. Yana endi buyrak tushish kasalligi bor. Buyrak tushish kasalligida ham bu yana opushenniy pochka deyiladi. Yana pabochkam deyiladi. Urushayotgan janglarni ko'rsangiz, pabochkam pabey deydi. O'shanda buyrakni tepasida ikkita nuqtasi bor. Nerv nuqtalari o'sha yerga urilsa, o'sha buyrakdagi holatlar ham xuddi shunday buyrak tushish kasalligi sodir bo'ladi. Buni o'zida ham meditsinada buni diagnoz qo'yilmaydi. Qo'yolmaydi-da. Faqat buyrakni joyi o'zgaradi, buyrakni razmeri kattalashgan bo'ladi va buyrakni faoliyati buzilgan bo'ladi. Biz buni qayerdan bilsak bo'ladi? Bunda agar o'sha buyragi tushgan insonda u katta yosh bola bo'lsin, katta bo'lsin, faqat uni peshobida qon aralash alomatlari bo'ladi. Qon sidida qon Ha, chiqadi. peshobda qon aralash alomatlari bo'ladi. Buni ba'zi bir urologlar ham biladi. Lekin juda ko'pchilik yurak kasalliklari bo'yicha mutaxassislar bunga e'tibor bermaydi. Bunda nima qilish kerak? Bunga endi asosan meditsinada buyrakni antibiotiklar bilan davolanadi yo boshqa qilinadi. Uni foydasi bo'lmaydi. Bu buyrakni muolaja qilib, buyrakni joyiga tushirish, ya'ni uni massaj qilish kerak. Va buyrakni joyiga tushirish muolajasini bajarib, u ham xuddi yurakni joyiga qo'yish alomati kabi ishlariga muolajasi kabi davom etadi. Endi yana bitta holat borki, bu ayollarda matkani tushishi deyiladi. Bunga sabab, misol uchun, bir farzandli bo'lgan ayol keyingi farzandiga homilador bo'lmayapti-ya. Ana shundan bilsa bo'ladi. 8 bo'lyapti, 10 yil bo'lyapti. Kelinim bitta farzand keyin homilador bo'lmayapti deydi. O'sha birinchi u ko'payishgan paytda to'g'ri holatda o'sha matka tushish alomati bo'lgan, unga nagruzka kelgan va u mushaklari yana torayib joyiga kelmay qolgan. O'sha holatda endi asosan bunga ayollardagi hozir immuniteti pastligi tug'ruq jarayonining qiyin kechishi sabab bo'ladi. Lekin vaqtida davolanmasdan o'shanday holatlarga tushib qolgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir holatda ham, misol uchun bolalar, nafaqat bolalar, bolalarniki tezroq. Katta inson, har bir inson ham o'zini o'zi har bir a'zo tiklash jarayoniga ega. Hech qachon surunkali kasallik bo'lishi mumkin emas. Agar unga bir sirli, bir zarar beruvchi sabab bo'lmasa. Shuning uchun yurak tushish kasalliklarida ana shu juda ham ko'p bo'ladi. Bolalarda
eng birinchi qilinadigan narsa, misol uchun biror bir hayvondan qo'rqish, yo bo'lmasa yiqilib tushish, yo bir jarohat yo avariya bo'ldimi, oldingi qariyalarimiz nima qilardi? Birinchi sovuq suv sepiladi. İkincisi barmoq bilan tanglayga shunday tiqilsa, tanglayda ikkita chuqurcha bor. O'shan bitta chuqurchasi to'lib qolgan bo'ladi. O'shanga e'tibor berish kerak. Buni har qanday ota-ona ham bilish kerak va qilish kerak. O'sha zohati. U 2-3 minutda tanglaydagi chuqurcha to'lib qoladi, tekis bo'lib qoladi. O'sha chuqurchani tepaga ko'tarish kerak. Endi aslan buni mutaxassislar qiladi-yu, endi ekstrem sulishada baribir ota-onalar ham buni bilish kerak. Yiqilib tushadi, qo'rqib qoladi, boshqa qiladi, qattiq baqirib yig'lab keladi yo boshqa holatlar bo'ladi. Suv sepiladi va tanglaydagi o'sha chuqurcha tepaga ko'tariladi. Ko'tarib bosib turiladi. O'shandan keyin qornini yaxshilab durra bilan 2 marta o'rab, qovurg'an tagidan qattiq qisib, 2 soat qimirlatmasdan iloji boricha oyoq tomonini balandroq qilib yotqizib qo'yiladi. Yuragi tushgan. Yuragi tushgan odamlar. Keyin mayli mutaxassisga borib muolaja qildirsa bo'laveradi. Misol uchun o'shanaqa yurak joyiga soladigan mutaxassislar bor, qo'rqoqladigan mutaxassislar bor har xil usullarda. Endi buni ham biladigan o'zi mutaxassis qilgancha o'sha birinchi yordam qilib turish kerak. Ikkinchidan oshqozon tushish kasalliklari bor. Bu ham xuddi boyagidek sakrashdan, bir noto'g'ri yiqilishdan, yo'lmasa qalchish harakat qilishdan, yo'lmasa futbol o'ynaydi, yiqiladi, dixonasiga tegadi, nafas ola olmay qoladi. Hatto yarim minutlab nafas ola olmay qoladi dixonaga urilgandan keyin. O'sha holatlarda eng oddiy usuli tabobatda yog'lanadida kendikda atrofi aylantirib qo'l bilan massaj qilinadi. 10-15 marta aylantirib massaj qilib joyiga qo'yilgandan keyin yarim litrlik bankani olib, yarim litrlik bankani tayyorlab turib, yog'langan joyga, kindikni o'ziga. Kartoshka qirqib olinadi, unga gugurt cho'p qistiriladi. Yarimta gugurt cho'p qistirib, u yoqiladi, kindikni ustiga qo'yib, ustidan banka qo'yiladi. Ichidagi havosi tortilgandan keyin gugurt cho'p o'shadi. Kartoshkaning ustida turgan gugurt, qirqilgan kartoshkaning ustida turgan gugurt cho'p. I banka tortib turadi. Shuning uchun 20-25 minut kindikni ustida turish kerak shu narsa. Bu ayniqsa boyaga aytgandek, boyaga matka tushganda ham, ayollarda matka tushganda ham, i oshqozon tushganda ham bu muolajani qilsa bo'ladi. I buni aslan mutaxassis qilish kerak, endi o'rganish kerak. Endi boyaga buyrak tushish kasalligi juda ham hozir yoshlarda ko'p uchraydigan narsa. Aslan ular dori-darmon bilan yuradi, i belini bog'lab yuradi. Biladi, bog'lasa o'sha og'riq kamayadi beldagi. Buyrakda og'rig'i berib turgan og'rig'i bog'lasa kamayadi. İkincidan, yotganda mana shunday oyog'ini mana shunday qilib yotsa, og'riq kamayadi, ikki oyog'ini ham. Yo bitta oyog'ini, yo ikki oyog'ini. Bilish kerakki, o'sha buyrak tushgan buyrak bo'ladi, joydan siljigan buyrak bo'ladi. Mana bu oyoq ko'tarilganda buyrak ko'tariladi yana. O'rniga boradi. O'rniga boradi. Yo bo'lsa belni boylaganda, boyagi buyrak yana o'rniga boradi, og'riq bezovtagarchilik kamaygan bo'ladi. Buni ham tabobatda o'sha massaj qilib joyiga solib buyraydi. Boylab qo'yadigan va unga malh beradigan malham damlamalari bo'ladi. O'sha malhamlar bilan o'sha bir hafta, 5 kun, bir hafta hech bo'lmasa davolanish kerak. O'sha tinch holat bo'lishi kerak. Aniqsa yurak tushganlarni muolaja qilganda ularga juda ham muolajadan keyin qattiqroq e'tibor berish kerak. Eng birinchi og'ir yuk ko'tarmaslik, sakramaslik, baqirmaslik, shovqin joyda o'tirmaslik, ayniqsa hozir mana to'yxonalarda shovqinlarning atrofida bo'lmaslik. Qorong'ida tashqariga chiqmaslik, iloji boricha mana shunday muolajalarni qilsa, u bir hafta uzoq bilan 10 kunda o'sha yillab uni immunitetini tushirishga sabab bo'lgan bo'layotgan narsalar 10 kun uzoqmi 2 haftada joyiga keladi. O'z-o'zidan u immunitet ko'tarilib, u barcha a'zolar joyiga kelgandan keyin odamda o'z-o'zidan tiklanish paydo bo'ladi. Unga bu tiklovchi bir hech qanaqa antibiotik dorilar kerak, og'riq qoldiruvchi dorilar kerak bo'lmaydi. Kerak baxting. Ha, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bir qo'ldan kelgancha o'sha nimani ko'rsatamiz. Keyingi videolarda o'sha oshqozon tushganda ko'tarishlarda imkoniyatimiz bora ularni. Albatta, endi har bir a'zoni ko'tarishning o'zining muolaja yo'llari bor. Unga bir tayyorgarlik ko'rsatishga harakat qilamiz. Tayyorgarlik ko'rib ko'rsatishga harakat qilamiz. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, salomat.